jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tashvishli bayonotni e'lon qildi unga ko'ra dunyo bo'ylab 1.5 milliard yoshlar eshitish qobiliyatini yo'qotishi mumkin ekan qanday qilib va nima uchun bunday vaziyat yuzaga kelishi mumkin muxbirimiz azizaxon ilosxodova mavzuni o'rgandi jahon sog'liqni saqlash tashkiloti yoshlarni global xatardan ogohlantirmoqda uning qayd etishicha 1.5 milliarddan ortiq yigit qizlarning eshitish qobiliyati yo'qolishi mumkin bunga esa quloqchinlarda haddan ziyod ko'p musiqa tinglash va shovqin suronli yerlarda ko'p yurish sabab bo'ladi bu shunchaki taxmin emas bu xulosaga ke kelish uchun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti mutaxassislarining so'nggi 20 yil mobaynidagi o'rganishlari asos bo'lgan 12 yoshdan 35 yoshgacha bo'lgan 19 to'qqiz ming nafardan ziyod insonlar ishtirokida o'tkazilgan tadqiqotlar natijalari ham buni tasdiqlab turibdi ishtirokchilarning 24 foizi smartfonlar quloqchinlaridan baland tovushda musiqa tinglashga odatlanganlar 48 foiz qatnashchilar esa shovqin darajasi me'yoridan ortiq bo'lgan maskanlarda vaqt o'tkazishgan bu omillarning organizmga ta'sir kuchini mutaxassis vrach ilmiy izohlab berdi Biz bilamizki o'zi normada inson o'sha 75 besh tovush to'lqinini ya'ni nog'ora pardani 75 besh detsibel chastotada eshitish bu inson uchun norma hisoblanadi e, endi bu 75 besh oshsa ya'ni 85 besh detsibelgacha kelayotgan tovush to'lqinlarini organizm o'n besh minutdan oshirib yuborsa bu kuchlanish chastotani bu esa ichki quloqda ya'ni ichki organda ko'rtif organi deymiz sense ya'ni eshitish pasayishiga olib kelishi mumkin hozirgi kunda olimlarni aniqlashicha yuz o'sha yetmish besh detsibeldan buyog'i sakson besh yuz detsibel o'sha ichki organda ya'ni ichki quloq kasalliklarni surunkali e, yetishmovchiligiga olib keladi qanchalik yuqori chastotada tovush to'lqini organizm qabul qilsa keyinchalik bu asab buzilishi va uyqusizlik kasalliklariga olib kelishi mumkin eshitish qobiliyatining pasayishiga olib keluvchi sabablarni yuzaga keltirish bizning yoshlarni ham chetlab o'tmagan hozir ayniqsa mashinalarga ovoz kuchaytiruvchi qo'shimcha uskunalarni o'rnatish ommalashib ketdi ki kerak bo'lsa bo'lmasa kimozarga mashinasini ortiqcha jihozlayotganlar ham hamyonlariga ham salomatliklariga zarar keltirishyapti bizaga ota onalar kelishadida ya'ni bolasi jim o'tirsin deb telefon berib qo'yishadi mana hozirgi kunda shu telefondan yosh bolalarni foydalanishi ham ya'ni to, baland tovush to'lqinida chunki bola hali o'zi aniq uh, tovush to'lqinini o'zi norma belgilab olmaydi uni ota onasi baland qilib berishadi shu bilan xuddi go'yoki tinch o'tirsin deb a bu esa o'z navbatida baland balan, balan tovush to'lqini bolalarda shu ichki organ ya'ni kortif organiga bevosita ziyoni bo'ladi ya'ni bolalarni keyinchalik surunkali eshitish pasayishiga olib keladi eshitish qobiliyatining yo'qolishi bilan bog'liq muammoning oldini olish juda oddiy va oson siz shunchaki musiqani past chastotada va qisqa vaqt davomida eshitishga shovqin siroyli joylardan o'zingizni asrashga odatlanishingiz kerak azizaxon ilyosxonova yusufbek soliboyev yoshlar